davriy sistema va davriy qonun ellik to'rtinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha ellik uchinchi test ruscha to'plam bo'yicha x ikki o besh tarkibidagi elektronlar soni bu demak oksid ekan avakadro sonidan yigirma bir butun ikki martaga ko'p demak avakadro soni bu bir mol zarrachalarni va bir mol modda tarkibidagi zarrachalarni soni oltiyu nol ikki un darajasi yigirma uch bu avakadro soni shuncha zarracha saqlagan xohlagan bir modda bir mol deb aytiladi u bo'lsin atom bo'lsin molekula bo'lsin ion bo'lsin bir molida shuncha zarracha bo'ladi endi bizga berilgan mana bu modda va avogadro sonidan tarkibidagi elektronlar soni elektronlar soni demak avogadro sonidan shuncha ko'p elektronlarni demak sonini topish uchun yigirma biru ikkiga ko'paytirishim kerak to'g'rimi yoki bu zarracha mana shuncha zarracha bo'lsa bir mol bo'lishini bilaman va shu avakadro soniga teng ya'ni shu na demak yigirma biru ikki mol deb olsa bo'ladi shuncha bo'lsa bir mol bo'ladi agar bir moldan yigirma biru ikki marta ko'p bo'lsa demak u yigirma biru ikki mol degan yigirma biru ikki mol elektron bor ushbu oksid tarkibida yigirma biru ikki mol elektron bor a oksidni moli esa nol ikki mol 0,2 mol oksid berilgan bizaga xo'p, agar oksidni 0,2 molida shuncha elektron bo'lsa 1 mol oksidda qancha elektron bo'ladi shuni topadigan bo'lsam agar mana shu oksidni tarkibidagi kislorodni elektronlarni ayirib tashlab keyin ikkiga bo'lib elementni elektronlarni topa olaman Xo'p, bu yerda chiqadi 1 ga ko'paytirib 0,2 ga bo'lsam 106. 106 mol elektron bo'ladi 1 molida demak bitta molekulasida bitta molekulasida 106 ta elektron bo'ladi degan yani, agar bir molida 106 mol elektron bo'lsa Xo'p, bitta molekulasi tarkibida kislorodda 8 ta elektron bor sakkizinchi element Aa, 5 ga ko'paytiradigan bo'lsam 40 ta elektron bor kislorodni o'zida bitta molekula demak oksidni tarkibida hammasi bo'lib 106 ta elektron bor 106 dan 40 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam 66 ta elektron bo'ladi x2 da. agar buni 2 ga bo'ladigan bo'lsam 2 ga bo'lsam 33 chiqadi har bir elementda demak 33 ta elektron bor bu x, demak 33 uchinchi element bo'lishi kerak x 33 uchinchi element bo'lishi kerak Davriy sistemaga qarab 33 uchinchi elementni qiynalmasdan topib qo'yamiz bu demak mishak Xo'p. s javob bo'ladi